Hammaga xayrli kun. Bugun men sizlarga qisqa qilib mana shu shahar bilan mana nima bog'lab turishini aytib berishni niyat qildim. Har birimizning hayotimizda qanaqadir period yoki qisqa muddatmi, nimadir sabab bo'ladi hayotimizni o'zgartirib yuborishiga. Menda aynan o'sha period 2017-yil yuz bergan. O'qishga kira olmadim, hayotdagi har xil turtkilar, qiyinchiliklar. Xullas, o'zimni qidirish uchun oyimdan duo olib, uydan chiqib ketdim. Va aylanib-aylanib aynan mana shu shaharga yetib keldim. Bu yerda o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ldi. Ishlagan joyimda oylik berishmadi. Ko'chada qoldim, qornim och qoldi. Kechasi bilan ko'chada yurib chiqqan paytlarim, skameykada uxlagan paytlarim ham bo'ldi. Mana shu sinovlardan o'tib, umumiy qilib aytganda o'ziga yarasha unutilmas yil bo'ldi. Aynan sizlar hozir meni kuzatib turishingizga qaysidir ma'noda mana shu shaharim sababchi. Chunki men bu yerda ishlab yurgan zavodiyalarda juda ham ko'p blogerlar kelardi va aynan vayn sohasi hali O'zbekistonda rivojlanmagan payt men bu narsaga qiziqish boshlab, Toshkentga qaytib Ulug'bek va o'zimizni yana bitta bolalarni yig'ib, mana shunaqa narsa bor, biz boshlaymiz, video olishga deb niyat qilgan edim. Aytmoqchi bo'lganim, kecha o'zim ishlagan va menga oylik bermagan, mazza qilib vaqtlarimni o'tkazgan ishxonalarimni tagidan o'tib, juda ham o'zimni boshqacha his qilib ketdim. Gapimning umumiy ma'nosi shundaki, Alloh bizga qanaqa sinov yuborishdan qat'i nazar, hammasiga chiroyli sabr ko'rsatsak, undan ham yaxshi, undan ham zo'r va niyat qilganimizdan ham ko'rib ko'proq narsalarni berishini, azgina bo'lsa ham hayot qiyinchiliklariga sabr qilib chidashingizni so'ramoqchi edim. Men o'zim shunaqa xursand bo'lib hozir xotirjam yuribman. Mana shunaqa xotirjamlikni eng kamida sizlarga tilab qolaman. Hayotingizda hamma sinovlar, hammasi o'tkinchi. Hammamiz o'tkinchimiz. Hammamizni boradigan joyimiz bitta. Hech kim qolib ketmaydi, hech kim abadiy emas. Tak shu hayotimizdagi qiyinchiliklarga ham xursand bo'lib ularni qabul qilaylik va ularni yengib o'taylik. Hammalaringizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman, hurmat qilaman va har doim kulib yurishingizni xohlaymiz. O'zingizlarni ehtiyot qiling.